assalomu alaykum ko'ylak kiyim va libos tush ta'biri bordiyu biron bir inson tushda kiyim yoki shunga o'xshash matoli buyum ko'rsa nimadan darak beradi bu haqida batafsil ma'lumot tushda yangi kiyim ko'rgan kishi dardli bo'lsa shifo topishga dalolat kambag'al kishi tushida libos ko'rsa pul topishiga ishora agar savdogar odam tushda ko'ylak ko'rsa savdosidan foyda topishiga ishora dehqon kishi uchun tushdagi kiyim mo'l hosildir bordiyu biron kimsa tushida yirtiq kiyim yoki ya yamoq kiyim ko'rsa kasal bo'lishiga dalildir bundan tashqari yetishmovchilik timsoli eski tusga kiyim ko'rgan kishi g'am anduhga botadi qizil sariq qora va rang barang kiyimlarni ko'rgan kishi g'amga botadi va betob bo'lishiga ishora bordiyu siz tushingizda egningizdan bir ko'ylakni yechayotganingizni ko'rsangiz demak qiyinchiliklar sizni tark etadi kishi tushidagi yangi kiyim halol molga ishora kir bosgan kiyimni tushda kiygan kimsa harom yo'l bilan mol davlat topadi tushida kesilgan va yirtiq ko'ylakni ko'rgan kishining umri oxiriga yetganidan darak beradi taniqli ta'birchi ibn sirin agar biron kimsa tushida ipak matodan tikilgan ko'ylak kiyib yurgan bo'lsa taqvodor kishi ekan agar ayol kishi o'z ustida erkak kishining kiyimini ko'rsa diniy va dunyoviy savobga ishora bordiyu erkak kishi ignida ayollar kiyimini ko'rgan bo'lsa qayg'udan dalolat tushdagi yangi ko'ylak halol mol topishga toza libos esa inson qalbining toza ekanligidan ogoh etadi tushdagi kiyim shkafi esa ayoldan va rutbadan ishora bundan tashqari tush sohibi tushda kiyimlik uchun mato ko'rsa halol daromadga yo'qchilik va tashvishlardan qutulishiga ishora vanga tush ta'biriga ko'ra tushdagi qizil kiyim pokiza va ozoda xotinga ishora beradi kimda kim, kim tushida uni topib olsa go'zal va boy xotin olishga ishora agar kishi tushda kiyim ilgichni ko'rsa mehmon kelishidan ogoh etadi kiyim mato yoki shunga o'xshagan narsaga o'ralib olgan kishi nasibasini topishga g'ayrat bilan bel bog'lashiga dalildir bundan tashqari martabasi ulug' bo'lishiga ham ishora kiyim tikish baxt uchun kurash qora kiyim g'am oq libos yoki ko'ylak poklik ramzi oq kelin ko'ylak kiysa tez orada xushxabar eshitadi yirtiq kiyim tashvish kelin ko'ylak xushxabar kiyim sotib olsa omad yangi kiyim kiyish martaba va ichki kiyim hadiksirash belgisini bildiradi bundan tashqari chiroqli ko'ylak tushida kiyib yurgan kishi o'ngida xursand bo'ladi qora ko'ylak g'am issiq ko'ylak shamollash yirtiq libos janjalga va kasallikka ishoradir agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa layk like bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat